Sonya arzu kıldı. Gözünü açkeni de yalgız bölüp sakınlıkta bir özü kavuşunu. Ama bulmadı mı? Hay! Nega yo'q qolmading? Yordam beradi degandik ku. Ha, to'g'ri aytgandim. Bo'lsa yordam berish kerak edi. Bak, huzurimni tutishim kerak. Tushunmayapman. Yordam berish kerak edi. Tushundim. Balki bu ish berish uchun haqiqiy sevishgan bo'lishimiz kerakdir. Sen bilan boshqa o'pishmayman. Nima haqiqiy kerak? Ortga qaytishim uchun har narsa qilishimiz kerak. Seni tushunaman. Komiksga qaytishimni istamayapsan, mushukcham. Nima? Sizlar nima qilyapsizlar? Yuragim hech qanday sababni sezmayapti. Demak, faqat bitta odam bo'lishi kerak. Meni orzularimni paydo bo'lma. Men seni xayolimdan chiqara olmayman. Haqiqiy nomi bo'lgan satr aytayotganimga ishonmayman. Minjun, nega buncha tez qabul qilasan? Minjun, qanaqa qilib bularni eslaysan? Men Sonya va Namukni bir kecha bor o'qiganim uchun. Men seni xuddi shunday tasavvur qilgan edim. Agar sochingni qisqartirsang, yanada kelishgan bo'lasan. Nima qilyapsizlar? Muxlislar uchrashuvi. iPodlaring qayerda? Axlatga tashladim. Namuk tufayli. Yana tokbokni istayman. Biz birga bo'la olmaymiz. Shunchaki. Uchrashganimizda aytgan so'zlaringni esimdan chiqarmayman. Lekin ajrashganimizda sen haqingdagi o'ylarini to'xtata olmayman. Biz bunaqa do'st bo'la olmaymiz. Bu nimasi? Seni nima qilsa bo'ladi? Sinov qachon? Keyingi hafta. Sen haqiqiy hayotda yaxshi gapirasan-ku. Hoy, Noye, bunaqa hissiz o'qima. Tabiiyroq o'qi. Tabiiy. Sinab ko'rsam bo'ladimi? Ha, albatta. Biz birga bo'la olmaymiz. Shunchaki uchrashganimizda aytgan so'zlaringni unuta olmayman. Lekin ajrashganimizdan keyin sen haqingdagi o'ylarni to'xtata olmayman. Biz bunaqa do'st bo'la olmaymiz. Vau, qoyin. Hozirgina sevib qoldim. Rostanmi? Qoyil qildimmi? Qachondir aktyor bo'lishni o'ylaganmisan? Jiddiy aytaman, hayron qoldim. Paydo bo'l. Çocuk! Çıkmaysan mı? Yaxşı, bugün kimdir payda bugün çıkılaman. Bak bugün! Kanidi men ham park bugün de hareket kılarsam. Sen komik kahraman boşun öyle gelmesin? Az yine bulsa ham okşar edin. Hey, menga yordam ber. Qanaqa yordam? Shu hafta men bilan repetitsiya qila olasanmi? Mayli. Men bundan yaxshiroq o'tishim kerak. Birinchi marta rol o'ynayotganing yo'q-ku. 3 yildan buyon modelsan. Bu birinchi bor emas. Azizam, mana qayerda ekansan? Azizam? Bunda chaqirma deganim ko'p. Ikkingiz, qachondan beri bunday munosabatdasiz? Hech qanaqa munosabat yo'q. Sen nam keyin tortib olaman deb o'ylayapsanmi? Uni ismi boshqacha. Men nam hukmasman, nam vukman. Men bilan birga yur, chonamin. Bu nima qilganing? Ajoyib. Senga rahmat. Nega seni qo'lingdan ushlab oldim? Senga nima bo'ldi? Kechir. Bu hammasi cho'nnamning ta'siri.
Açayım. Sen kanay kıl tasır otkız yapsan? Yeni ne kıl sen yaşık doğru mu? Mie hiç narsa bilmeyim ben. Sen ne bana bile sanırsın? Bilgilerim mi? Fakat... Seni yaşık görüşüm. Sen bunu yaxşı görürsən mi? Keçə xan var idi. Mənə düşmənlərim köpəyibdi. Mən özümdə emasmən, səbəbi köp əsəbiləşəyəm. Əsəbi halında mənə şunu yeyirsən mi? Müşkçen ne oldu? Vay, hala hem uyumdasın. Her daha uyumdasın, neçe kalmak gitti? Ha, bugün hiç gün oldu iken. Dımas, şu bol. Sen tutsan, doğru mu? Bu, şu kok şeydi ku. Ne mi demek istiyorsun? Eğer de sen komik sorga kayıt olmasan, ben bilen abadi yaşasını becerebilirsin. Bunca pasimistlik bolma, Sonya'ya kokşamaydı. Beni bunda çakırmadı gelme ku. Rejasız hareket kılan insanların Sonya Singari deb atashadi. İsmim juda tushunarli. Şu bilan birga bu nohaq ne? Men yolg'iz yashashim kerak. Mushukcha yolg'iz yashamoqchimsan? Yo'q, bu qulay va juda yaxshi. Qiz bola uchun yolg'iz yashash xavfli. Men seni himoya qilaman. Aha, anchadan beri sport bilan shug'ullanmay qo'ydim. Men bilan yashashni yomon ko'rasanmi? Nima? Yaxshi ko'rishim kerakmi? Men eng yaxshi xonadoshman. Qara men qaynoqman. Bunday holatda sen bilan yashashni yomon ko'raman. Yaxshi, boshqa bunaqa qilmayman. Meni manmanligimni bilasanmi? Bularni barchasi shunaqa bo'lishi kerak. Sen nima uchun uxlamaysan? Men hech qachon uxlamayman. Komiks kitobda ham uxlamaganman. Ya. Uxlamasang uxlama. Nega meni uxlashimga haq qilasan? Mushuklar uchun ovqat olib keldingmi? Nima? Men mushuklardan qo'rqaman. Mushukcha bo'lib, mushukchalardan qo'rqasanmi? Bunaqasini kutmagandim. Sonya, ular bilan bir marta tanishsang, keyin do'stlashib olasan. Ikkinchi marotaba aytma. Unutma, karakterlerimiz mos emas. Sen yaxshi ko'rmayman ham. Uni xarajatlarni to'lamaydigan yigit bilan noqulay sharoitda yashayolmayman ham. Kechirasan, men aqlli bo'laman. Yo'q. Men odamlar o'zgarmaydi deb hisoblaydiganlar turdanman. Unda men nima qilaman? Menda bu yerda hech narsa yo'q. Sen ham ketib qolmoqchimisan? Hozir emas. Bo'ldi. Keyinroq gaplashamiz. Qayoqqa? Yakshanba kuni har bir insonning o'zining ishlari bor. U meni haydab yuborsa nima qilaman? Bunday o'tirsak, tabiiy tek chiqadimi? Nima qilyapsan? Mashq qilish uchun yaqinroq o'tirishimiz kerak. Nima qilamiz? Do'stmiz, lekin yana do'st bo'lishimiz kerak. Endichi. Biz hali ham do'stmizmi? Sen nega birdan bunday qilding? Men har doim shundayman. 3 yildan beri. Nima? Hali uyatchangsan? Kel, buni bir kun uchun hisoblaymiz. Mayli. Nima? iPadmi? Buni olganingga qancha bo'ldi? Nima olishni o'zim bilaman. Havas qilyapman. Jonnom bo'lmaganda men ham olardim.
Hey. İstasang olishing mumkin. Nima? İshonching komilmi, rostami? Yana xohlaysanmi? Voy, bingo. Buni menga berayotganingga ishonching komilmi? Ted bukki olmoqchimisan? Men shunchaki ixtirodim xolos. Qachondan uni yomon ko'rib qolding? Ya. Bunday qila olmayman. Bugun muhim ishim bor. Shunchaki hozir yoki hech qachon. Yaxshi. Buni olganim uchun. Sonya. Bir narsada hayronman. Nimadan? Jondan bu hech qachon to'xtamaydimi? To'g'ri bor. Nima demoqchisan? Ehtiyot bo'l. U xavflidek tuyuladi. U xavflimi? Nima? U mening ruhiyatimga xavf soladi. Nihoyat uydasan mushukcha. Nima qilyapsan? Uy ishlarini qilib qo'ydim. Kir yuvdim, tetbukki tayyorladim. Men senga bunday qil demagandim. Nima? Kechirasan. Senga yordam bermoqchi edim. Kel yordam beraman. Hayotimdan chiqib keta olasanmi? Bu menga yagona yordam beradigan yo'ling. U yomon. U seni quvib chiqadimi? O'ylaganimdan ham ko'proq yasaling. Bu yerga nega keldik? Ha, sochingni oldirasanmi? Yo'q. Menikini emas, seni sochingni. Nima? Yo'q. Sochlarim meni quvonchim. Agar Sonya bilan qolishni istasang, sochingni kesishing kerak. Nima? Sonya kalta sochlarini yoqtiradimi? Yo'q. Bu sochlaring bilan kimgadir yoqishing qiyin. Bunday qila olmayman. Uyga qaytishim kerak. Hozir Sonya mendan tashvishlanayotgan bo'lsa kerak. Ketdimi? Rostdan ketdimi? Juda jimjit. Xo'sh, buni nima qilamiz? Kechirasiz. Hoy. Bir daqiqa. Uni nima deyishdan qat'iy nazar, shu uslubda qiling. Bunaqasi qimmatroq bo'ladi. Qo'shib berasiz. Bu haqida xavotirlanmang. Chunki menda onamning kartasi bor. Tushunarli. Sizni tushundim. Ota-onam hadya qilganlarga tegina olmaysiz. 2 yildan keyin armiyaga yozilaman. Jimda endi. Aa, meni yonboshim, iltimos ularga tegmang. Meni quvonchim. Qayerdasan? Odi. Men juda yomon gapirdimmi? Agar u yerda hammamni to'g'dirsa nima bo'ladi? Har doim buyurtirarding. Buni mehrim bilan qildim. Sen uchun mushukcham. Nima? Men o'zim yomon his qilyapman. Tokpokki bilan qorilgan tuxummi? Ajoyib. Old tomonda. Mushukcham. Nega chiqib olding? Men seni uyga kirishdan qo'rqib shu yerda yurgansan deb o'ylabman. Xo'sh, sochlarim yoqdimi? Nihoyat zamonaviy yigit bo'lsan. Yaxshi. Gaplarim uchun zo'r so'rayman. Rostdanmi?
Shunday, to'g'ri. Men uchun yana topokki pishirib bera olasanmi? Shuning uchun chiqdingmi? Uzr so'radim-ku. Kechki ovqat oldingmi? Tedbukki olgandim. Olib borishimni xohlaysanmi? Yo'q. Boshqa yo'l yo'q. Shunchaki men uchun ozgina pishirib ber. Tanla, tedbukki yoki men. Tokbokki. Buni qanaqa qilib aytyapsan? Mushkicham, qo'y. Sen çıkılar. Bu vakti Namukkun ve Sonyo bilişmeken edi. Namukkun tayyorlagan tteokbokki Sonyo yegan kun qanchalar haqiqat borligini. Uyuk kashfiyot qator orqali paydo bo'ldi. Nima bo'ldi? Nima, yomg'ir yog'dimi? Hozir. Bu kitob sen bilan bog'liq emasmi? Meni chandig'im yo'qolibdi. Balki kitob yirtilgani uchun bo'lgandir. Sen daxosa. Hamid, Inyong, sizlardan minnatdorman. Hozirda men shamollik emas, sababli ovozim qulab chiqdi. Sizlardan minnatdorman.